Singlim, yaxshiyam kelding. Maza qilib dildan suhbatlashamiz. Opa, shunaqa chaqirib turing-da, maza qilib gaplashib o'tiramiz. Xo'p, qayerda o'tiramiz? Farqi yo'q, o'zingiz qayerda xohlaysiz. O'rtoq, yaxshiyam kelding. Senga rosa gaplarim ko'payib ketgandi. Yur, biron joyga kirib gaplashaylik. Yur, Anikka kiramiz, вообще элегантный joy. Fotosessiyalar qilishga zo'r. Ey, qo'y. Mana har doim kiradigan joyimizga kira qolaylik, gaplashardik. Вечно shunaqa joylarni tanlab yurasan. Yur, bo'pti. Menga ham farqi yo'q. Yur, Anikda o'tira qolamiz. Bo'ldi, ketdik. Yuring. Havo zo'ra bugun. Qaytgancha nima yeymiz? Opa, nima kayfiyatingiz yo'q? Nima bo'ldi? O'rtoq, sen chaqirganim sababi bilasanmi, bitta ishni orqasidan rosa Muncha ko'p gapirasan, men undan ko'ra rasmga olib qo'y. Xullas, o'sha ishni orqasidan yuruvdim-ku, hujjatni olib bordim, bitirdim ishni. Nimagadir qabul qilishmadi. Eshityapsanmi? Yo'q, hech narsa. Ko'zlaringiz yetib turibdi-yu, nimadir bo'lgan. Gapiring, nima bo'ldi? Singlim, bilasanmi? O'tgan safar senga aytayotgan ishim bor-ku, o'sha umuman o'xshamadi. Shunaqa ekan, nima deysan? Omadim kelmadimi balkim? Opa, unaqa chuqurlikka tushmang. Siz kuchli qizsiz. Mana yoningizda men, jigaringiz bor. Xafa bo'lmang, hali hammasi yaxshi bo'ladi, xo'p? Rahmat senga. Yaxshiyam borsan. Ha, aytgancha, o'tgan kuni ko'rgan ko'k koftangiz bor edi-yu. Ha? O'shani sizga sovg'aga oldim. Voy! Nima qilarding ovora bo'lib? Rosa yoqqanda? Judayam yoqqandi. Rahmat kattakon, boringga shukr. Voy, o'rtoq, mana koftochkani qara, chiroyli ekan, rangi ham chiroyli ekan, olmoqchiman. Qo'ygin. Bu rang yarashmaydi senga. Olmay qo'y buni. Bilasanmi, singlim, o'zi qiz bolani haqiqiy do'sti uni jigari bo'lar ekan. Yaxshiyam hayotimda borsan. Sen juda ham yaxshi ko'raman. Siz ham yaxshiyam hayotimda borsiz. Yaxshi kunlaringizga keyin. Rahmat, rosa yarashganda.